Xabaringiz bor, keyingi yillarda kiber jinoyatlar bir necha barobarga ortgan. Firibgarlar o'z maqsadlariga erishish uchun turli usullarni qo'llashyapti. Moddiy yordam, onlayn kredit, yutuqli o'yin g'olibi kabi aldovlar bilan yuborilgan soxta havola orqali bank karta maxfiy kodini qo'lga kiritish yo'li. Oldindan to'lovlarni amalga oshirishga erishib, pullarni qaytarmasdan va kelishuvni bajarmasdan jabrlanuvchi mablag'ini o'zlashtirish kabi holatlar qayd etilayotgani hech kimga sir emas. Jizzax viloyatida o'tkazilayotgan kiber xavfsizlik oyligi doirasida tashkil etilayotgan tadbirlarda mana shunday salbiy vaziyatga tushib qolmaslik borasida to'liq ma'lumotlar berildi. Mahalla faollari, yoshlar yetakchilari va profilaktika inspektorlari ishtirok etgan tadbirda so'z olganlar. Telefon qo'ng'iroqlari davomida bank xavfsizlik xizmati xodimi deb tanishtirib, karta raqami va maxfiy kodni qo'lga kiritishga urinish, onlayn savdo platformalari orqali karta raqami va kodni so'rash, soxta onlayn moliyaviy birjalar orqali yurtdoshlarimizning pul mablag'larini yechib olish holatlari ko'payganligini alohida ta'kidlashdi. Ana shularni inobatga olgan holda har bir fuqaro ogoh bo'lishi muhimligi aytib o'tildi. Biz bu yig'ilish davomida o'zimizga tegishli xulosalarni oldik va kelgusida mana shu mahallada aholini himoya qilish maqsadida tegishli targ'ibot tashviqot ishlarini olib boramiz. Bu juda ham yaxshi masala ko'rildiki, hozirgi kunda o'sha murojaatlar ichida ko'plab aholi tomonidan o'sha Telegram kanallardagi turli viruslar natijasida jabrlanganlar ko'payib bormoqda. Mana shu murojaatlarni oldini olish maqsadida biz mana shu aholi o'rtasida